Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana bugun Samarqand viloyati Jomboy tumanidan, demak, akalarimiz kelishibdi bu kishilarga. Demak, 240 ga 140 tengli prinsipimizda qilib berdik. Birinchi navbatda заводской фаркоп imizga Kamaz шаровой larni qo'yib berdik. Крюк larni ulab berildi. Hop, rangi мокрый. Tintlarimiz 450 grammlik qalin brezent. Taglari спица kobalt развал olinayotgan holatda bo'lgan 15 bolalarda tag karkaslari qalin qilib to'qilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Manaki. Tintli deng. Tintli, demak, orqasi tepaga ochilayotgan qilib berdik, Damas nasoslab qo'yib. Hop, ikki tomon замочка li bo'ldi mana tintlarimiz. Silindrli deng. Sindirli qo'yib berdi. Bu ham ma'qulmi? Ma'qul, Xudoga shukur. Mehnatlaringizga rozi bo'l. Rozimiz. Ha, shundan shu yoqqa keldik bizlar. Ha, Sizlarni axtarib YouTube'dan. Rahmat. Mana ko'nglimizdagi narsani oldik. Rahmat. Katta rahmat hammalaringizga. Rahmat. Va sog' bo'ling.